Dovud payg'ambarning 30 ta o'g'li bo'libdi. Bir kuni peshin namoziga odamlar kechika boshlabdi. Dovud payg'ambar orqasiga qarasa, o'ng tomonda 15 ta o'g'li, chap tomonida 15 ta o'g'li o'tiribdi ekan. Shunda sal maqtanchoqlikka bo'y oldirib, o'zimiz ham bir jamoa ekanmiz-ku, elni kutmasdan namozimizni boshlayveramiz. Xudo xohlasa 30 o'g'lim bor. Haq dinni butun elga o'zim yetkazaman degan o'y kelib, namozni boshlab ketibdi. Xudoga Dovud payg'ambarning bu ishi yoqmadi. Dovud payg'ambar namoz vaqtida assalomu alaykum va rahmatulloh deb o'ng tomonga salom berganda 15 ta o'g'li jon topshirdi. Chap tomonga salom berganda qolgan 15 ta o'g'li bandalikni bajo keltirdi. Xatosini uqqan Dovud payg'ambar ko'z yoshlarini daryo qilib Yaratgandan kechirim so'radi. Rahmi cheksiz Alloh 30 ta o'g'lingni qaytarib beraymi yo 30ini o'rnini bosadigan bitta o'g'il beraymi deb so'radi. Sening amring ikki bo'lmaydi. 30 o'g'limning jonlari jannatda bo'lsin. Menga ularning o'rnini bosadigan bitta o'g'il bersang bas. Aytganing bo'lsin. Lekin bolaning umri qisqa bo'ladi. Men unga faqat 9 yil umr beraman. Mayli, shunisiga ham shukr deb Dovud payg'ambar kelasi yil o'g'il ko'radi. U bolaning ismi Sulaymon edi. Sulaymon ish buyurishga yarab qolgan paytida Dovud payg'ambar uning qo'liga qumg'on, yelkasiga sochiq osib, o'g'lim, sen endi bizning uyga kelgan mehmonlarning yoshmi, qariyami, hammasining qo'liga suv quyib turgin. Suvni 3 marta uzib-uzib quyasan. 4-chi marta agar mehmon so'rasa, quyasan. Ota, nega uzib qo'yishim kerak? Sababi o'likni yuvishganda suvni uzmay qo'yadi. Sen axir suvni tirik odamlarga quyasan-da, o'g'lim. Ikkisini farqi bor deydi. Dovud payg'ambarga kelgan yosh qarining hammasi suv quyib turgan Sulaymonga yuzga kir, bolam, qo'ling dard ko'rmasin, katta olim bo'lgin, podsho bo'lgin, umring uzoq, rizqing butun bo'lsin deb rahmatlar aytardi. Bir kuni Sulaymon 9 yoshga to'ldi. U paytda bolasi 9 ga to'lgach, uni bir qizga unashtirib qo'yish lozim edi. Lekin Allohning bolaga faqat 9 yil umr beraman degani Dovudning esida edi. Bir kuni Dovud payg'ambar saharda Allohni zikr qilib o'tirib, Sulaymonning yoshi 9 dan oshdi. U endi jon taslim qilish kerak edi. Buning tirik qolganining sababini so'radi va agar jonini olmaydigan bo'lsa, bolani unashtirish lozimligini aytdi. Shunda Haq taolo mening ismlarimdan biri Xalqdir. Minglab odamlar sening bolangga uzoq umr tiladi. Men shuncha xalqning duosini qaytara olmayman. Sulaymon uzoq umr ko'radi. U barcha yerdagi maxluqlarni, osmondagi qushlarning va barcha dengizdagi baliqlarning tilini biladigan bo'ladi. Barcha odamlar va jinlarga hukmronlik qiladi deb javob berdi. Ana shundan boshlab yosh bolalar qariyalarning duosini olsin deb xudoyi marosimlarda, to'ylarda ularga suv quydirib qo'yadigan urf-odat paydo bo'libdi. Shuning uchun azizlar, bu urf-odatlarimizni davom ettiraylik. Kranda suv oqib turibdi, yuvishaveradi, obdastani nima keragi bor demaylik. Bu urf-odatlarimizning fayzi, barakasi boshqa. Albatta, bobolarining qo'liga suv quyib, duosini olib o'sadigan bo'lsa, bolalarimizning umri uzoq va rizqlari butun bo'lishiga ishonchimiz komil.